Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugun 2026-yil 12 aprel Toshkent Sergeli avtomobil bozoriga keldik. Aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, niyat qilgan avtomobilingizni olish nasib qilsin. Bugun Spark narxlari bilan tanishamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimiz, motor holatlari, ABS, konditsioner, kuzov, balon holatlari yaxshi. Salon, mexanika, monitor. Puli yengildan bo'lsin deganlar uchun. Ishlab chiqarilgan yili 2013-yil, yurgani 274 ming, narxi 3800. Telefon raqam 99 323 59 92. Kraskalari qayerda bor? Пятна lar bor yonida, удар bo'lmagan. Пятно lari bor, удар bo'lmagan. Navbatdagi avtomobilimiz Spark, motor holatlari, kuzov, balon holatlari. Salon, audio sistema, mexanika. Sigaret, семечки. Aka, ishlab chiqarilgan yili 15. 2015-yil, yurgani 15 250 ming yurgan. 250 ming, narxi 4800. 4800. Kraskalari qayerda bor? Kraska uchta joyida bor, ichiga o'tmagan. Ichiga Suyagi butun mashina. Suyagi butun, ichiga o'tmagan. Telefon raqamingiz? 93lik 93lik. 079 079 41 42. 41 42. Navbatdagi Sparkimiz, motor holatlari, ABS, konditsioner, kuzov. Balonlar yaxshi holatda. Benzinda. Mani ham lekin aka yomon emas. Mani. Audio sistema, avtomat коробка. Ishlab chiqarilgan yili? Ishlab chiqarilgan yili 19 oldi. 2019 yil, yurgani? Ha, 54 ming. 54 ming. Narxi? Narx bo'lishini yozasizmi? Ha, bo'lishini. 7200 dollar bo'ladi. 7200. Telefon raqamingiz? 90lik 90lik 914 914 21 21 58. 58. Kraskalari qayerda? Kapot peshinasida пятно bor, kiloda и порог da bir qancha. Navbatdagi avtomobilimiz Spark. Kuzov. Balon holatlari yaxshi holatda. Salon. Audio sistema, mexanika. Ma'lumotlar: 2016 yil, yurgani 253 ming. Telefon raqami 99 868 58. Narxlari, qolgan ma'lumotlar egasidan. Navbatdagi avtomobilimiz Spark. Ishlab chiqarilgan yili? 2014 yil. Yurgani? 276 ming yurgan. Kraskasi uchta joyida пятно cha bor. Narxi? Narxi 4900 so'rayapmiz. Kelishtirib beramiz. Telefon raqamingiz? 91lik 136 87 16. Umumiy ko'rinishlari, kuzov. Salon, audio sistema, mexanika. Navbatdagi avtomobilimiz Spark, narxi 4600. Qo'shimcha ma'lumotlar telefon qilasizlar. Balon holatlari. Salon, audio sistema, mexanika. Navbatdagi avtomobilimiz Onix. Motor holatlari. Tashqi kuzov. Salon, audio sistema, monitor, mexanika. Qo'shimcha ma'lumotlar. 2024-yil, narxi, qolgan ma'lumotlar egasidan so'raladi. Qo'ng'iroq qilsangiz aytishadi. Mitsubishi. Tashqi ko'rinishi. Kuzov. Balonlar sakadiskada. Inomarkani sevuvchilar uchun. Bo'larmikan? Qo'shimcha ma'lumotlar. Navbatdagi avtomobilimiz Spark, корейский motor. Qo'shimcha ma'lumotlar: 2015-yil, 48 ming yurgan, avtomat, narxi 6800. Только через пару. 15 год наличный. То есть 15